Assalomu alaykum, Mirzo Ulug'bek kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz, YouTube ishqozonlari. Mana bugungi videoda o'zimizni Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Sumzo shahrida bir akamizni bozor mol bozoridan qaytib kelyotgandim, mashina sotish kerak deyapti. Video so'mka qildik. O'zimizni dehqon akalarimizdan olib sotarmiz. Bemalol telefon qilib gaplashib, kelishilgan holatda olishingiz mumkin. Borib meni mashinasini ko'rishingiz mumkin. Mashinasi Matiz avtomobili 2007-yil ishlab chiqarilgan ekan. Jitcha kraskasi bor ekan, videoda ko'rsatib ko'rsatgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 3200 dollar bo'ladigan narxi dedi. Yana balkim tushib beradi jichcha-picha. Gaplashib ko'rasizlar, ekrangami yo'qmas, nomer aytib o'tirgan. Yana ekranga nomerini yozib qo'yishim ham mumkin. Ekrandagi nomerlar telefon qilib, bemalol gaplashib kelishilgan holatda olishingiz mumkin. Qani bo'lmasa videoni boshladik. Qo'llab-quvvatlashdan to'xtamanglar. Hammalarga kattakon rahmat, sog' bo'linglar. Mana hurmatli yurtdoshlar, mana mashina ham sotilar ekan, Matiz avtomobili. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yili necha ekan? 2007 ekan yili. Holati zo'r. Sun to'lavotdi, mashinasi Qo'rg'on tepa. Kraska shu yerda edi, xolosa. Kraska faqat o'sha yerda bor ekan. Qo'yani toza. Qo'ygan polni, radnoy kraskami? Radnoy kraska, faqat o'sha yerda bo'lgan ekan. Holati zo'r. Dokumentlar joyida. Dokumentlar joyida. Balonlari ham yangi ekan. Yaqinni qo'yib shekilga. Mo'lov ham ketmadi. Yaxshi holatda. Bo'lishini 3200 ga beramiz aka. Bo'lishi 3200 dollar ga berar ekan bo'lishini. Telefon nomeringizni qo'yib ketaylik aka. 91 484 44 60. Mana shu aytib o'tirgan nomerlarga telefon qila olasizlar. Matiz avtomobili yaxshi. Mayli aka, ochinchi eshikda ko'rsatib qo'yamiz-da. Qulaygan. Salonlari ham juda yaxshi holatda. Yurgani ko'rinayotgan bo'lsa Lightfo hamma yo'qi bor. Holati zo'r. Oboratga bo'l. Mana shu aytib o'tirgan nomerga telefon qila olasizlar mana avtomobilda uzoqdan ko'rinishi. Yong'oqdan uchun hozir kiradi ekan. Jonaqa moyka qilinmagan ishlayotgan holatda.